Qara, bu choyni filtr suvda qaynatganmisan yoki ani oqova suvmi? Oddiy водопровод suvi, amma. Сразу bildim-da, biz просто filtr suvga damlaymiz-da, сразу. Gulshashvar, bolam, unaqa yugurishmalaring, bu unaqa bizanikidek katta emas-da, qara, boshing aylansa ko'ting aylanmaydi. Hozir o't bo'tingni urib olasan, bolam. Qo'yaver, amma, o'ynayversin bolalar, yosh bolada. Yana san ko'nglingga olmagin, u yillar kichkina demoqchi emasman, просто bizaniki kattaligi. Manga qara, aytaman deyman, esimdan chiqadi, Jiyonjon. Yozda Instagramga rasm qo'ygan ekansan-da, plyajga borganda. Avratlaring ko'rinyotibdi. Voy, amma, endi yozda, тем более plyajda cho'ponda cho'milmayman-ku. San hech qaysilaring man ukamga o'xshamadilaring-de. Oying ham qatga qarayapti, tushunmayman. Lekin onang ham yoshligida g'irt shaldiramotga edi. Ukamga issiq qilib tevagan bo'lsa kerak. Lekin san ko'nglingga olma, bu yerda sani aybing yo'q, bolam. Amma, mana qarang, bitta narsa qiziq, nimaga постоянно bizani uyimizga kelib, onamni yomonlab ketaverasiz? Voy, voy, voy. Mana shuni sevib borardimi ukam o'g'lisan-de. Shuni aytadi, to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deb.